Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, muhtaram teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning ixlosmandlari. Tarannum ko'rsatuvi yana efirda. Hayot quchog'ingda oftobday to'lsam, bir sahar bir mayus maysadek kulsam, kelsam yurak izlab, ishq izlab kelsam topib berarmisan mening ko'nglimni. Boqdim ki bu umr o'tkay besabr, gohi qadring topar, gohi beqadr. Ey bag'ridan qo'shiq sizguvchi bag'ir, topib berarmisan mening umrimni? Ha, o'tgan umr tarixga aylansa-da, biz har bir kundan, har bir ondan umidvormiz. Har bir tongni katta orzular bilan qarshilaymiz. Ana shunday buyuk orzu-umidlar bilan 2009-yilga qadam qo'ydik. Mamlakatimiz hayotida har sohada rivojlanish va taraqqiyot yili bo'lgan 2008-yil respublikamiz prezidenti tomonidan yoshlar yili deb e'lon qilinib, istiqlol yillarida yoshlarimizga ko'rsatilayotgan g'amxo'rlik va e'tibor yanada kuchaydi. Yoshlarimiz uchun keng imkoniyatlar eshigi ochildi. Ana shu imkoniyatlardan nechog'li foydalana bildik. Muhimi ana shunda. Albatta, 2008-yil har birimizning hayotimizda o'ziga xos iz qoldirdi. San'atkorlarimizning hayotida-chi? Biz bugungi ko'rsatuvimizga 2008-yil mobaynida sizning e'tiboringizni jalb qilgan bir necha san'atkorlarimizni taklif etganmiz. Keling, ularning dil so'zlariga quloq tutaylik. Aziz san'atkorlar, hurmatli xonandalar, sozandalar, xush kelibsiz. Suhbatimizni O'zbekiston xalq artisti, ustoz Ma'murjon To'xtasinovdan boshlasak. Ma'murjon aka, 2008-yil hayotingizda nechog'li iz qoldirdi? Shuhratjon, san'atkor uchun 2008-yil juda ham yaxshi keldi, umuman san'atkorlar uchun. Shaxsan men o'zim 10 ta qo'shiqni O'zbekiston radiosida magnit tasmasiga yozishga muvaffaq bo'ldim. Menimcha ilgarilari ham qilardik 5 ta, 6 ta har yili. 2008-yil men uchun juda ham bir 10 ta qo'shiq bu san'atkor uchun menimcha juda katta ish. Avvalo mana shu fursatdan foydalanib yoshlarimizga ko'p e'tiborlar berildi. O'zimni shaxsan hayotimda deylik, o'zimni o'g'lim Toshkent davlat madaniyat institutiga o'qishga kirdi. Bu ham bir yoshlarga bo'lgan e'tibor. Qolaversa qarang, mana u yosh san'atkorlarni ko'rib bir zavqlanib o'tiribmanki, bir milliy sozlarni buna qilib chiroylik ushlashib chalishi beryapti. Bu do'stlarimiz, ukalarimizni ham ko'rib qolaversa, bilasizmi, shu fursatdan foydalanib men teleekran qarshisida shu tarannumni shinavandalarini, umuman san'at ixlosmandlarini 2009-yil bilan tabriklamoqchiman. Ustoz san'atkorlarni tabriklamoqchiman. Chunki nimaiki aytayotgan bo'lsak, mana shu ustozlarni yaratgan narsalaridan kelib chiqib biz yaratamiz. Hozir bilasizmi, mana shu otaxon Matyoqubovni bir yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi ham qaytadi degan qo'shiqni mana shu ustozlarimizga shu sovg'a tariqasida aytib bermoqchiman. Bajondil tinglaymiz. Bugun bizga, barcha xonandalarimizga O'zbekiston Davlat konservatoriyasi talabalaridan iborat Tasanno ansamblining mohir sozandalari jo'r bo'lishadi. Marhamat. Ham aytadi ham qaytadi, yomonga qilsang yaxshilik na aytadi na qaytadi. Yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi ham qaytadi, yomonga qilsang yaxshilik na aytadi na qaytadi.
yaxshi bilan etsang parvoz, ko'ngilni etsang bahor yoz. Yaxshi bilan etsang parvoz, ko'ngilni etsang bahor yoz. Yaxshi kunda aylasang sonoz, ham aytadi ham yaxshi kunda aylasang sonoz, ham aytadi ham aytadi. Yomon bilan bo'lsang yo'ldosh, gar bo'lib qolsang qarindosh. Yomon bilan bo'lsang yo'ldosh, gar bo'lib qolsang qarindosh. Anga bersang nom birla oshna, aytadim na aytadim. Anga bersang nom birla oshna, aytadim na aytadim. Sözge yok bahane, yaxşı sözü dana dana, yaxşı sözge yok bahane. Kıl yaxşılık atahane, hem aytadı hem aytadı. Kıl yaxşılık atahane, hem aytadı. Yaxshiga qilsang yaxshilik, ham aytadi ham qaytadi. Yomonga qilsang yaxshilik, na aytadi na qaytadi. Yaxshiga qilsang yaxshilik, ham aytadi ham qaytadi. Salomat bo'ling, yashang. Salomat bo'linglar. Bir kattadan bir kichikdan deganlardek, 2008-yilgi ko'rsatuvlarimizning kashfiyoti bo'lgan qizalog'imiz Xonzoda begimga navbatni bersak. Xonzoda begim, yangi yilda yangi tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Men bugun Farog'at ayam rahmat va Sanobar opam, Rahmon va barcha ustozlarimni yangi yil bilan tabriklayman. Salomat bo'ling. Eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlaringizdan birini aytib berasiz-a? Aram kararım sen, gönlüm açılır baksan.
ashuri jahan bo'lding vatanim shovqat nishyorim sen mashuri jahan bo'lding vatanim shovqat nishyorim sen har yerda madad qadim jonimni har ishda madorim sen har yerda madad qadim jonimni har ishda madorim sen. Ey yaşang, bor bo'ling, kamol toping. Ota-onangiz, sizni dodangiz O'zbekiston xalq hofizi Mahmudjon Yo'ldoshev ham sizni baxtli iqbolingizni ko'rsin. Mana shu yurtga kerakli, ota-onangiz iftixor qiladigan, vatanni koriga degan yetuk farzand bo'lishingiz biz tilakdoshimiz. Ko'rsatuvimizni ijodiy xodimlar nomidan kichkina sovg'amiz bor, shuni qabul qilasiz. Maylimi? Mana qizim. Rahmat Shuhrat aka. Salomat bo'ling, katta qiz bo'ling. Ko'rsatuvimizning navbatdagi mehmoni o'tgan ko'rsatuvlarimizning birida katta ashula ijro etib, ko'pchilikning e'tiborini o'ziga jalb qilgan xonanda Begala Haydarov bo'ladilar. Bizni ko'rsatuvimizni ixlosmandlarini e'tiborini tortgan katta ashulani yana bir bor ijro qilib bersangiz. Xo'p bola. Kirib bo'stonni kezdim. Asta-asta Çamanlı boy bulmaz Horhas Tey Huay Kadın ey nazaniyin Gül deste deste Cemalin kürgeni alam havas tey Ne candın avrezin buldi huayda Kengülde tireşkin buldu payda oyan Dinge bas tey Alamli durman ki bağrim izarman Seni deyip deşti sahra Kizar mene Buyingdan
o'rgilav mana ey yashang salomat bo'ling. Mana shunday murakkab ijro yo'lini tanlagan ekansiz. Biz sizga tilagimiz ustozlarning yo'llarini bersin. Nima orzu umidlaringiz bo'lsa, afzalini va ortig'ini berishini tilaymiz. Ijodiy kamolot yo'lida sizga oq yo'l tilaymiz. Salomat bo'ling. Bugungi ko'rsatuvimizga nafaqat 2008-yildagi ko'rsatuvlarimizda sizning e'tiboringizni jalb qilgan xonandalarni, balki yangi yilda yangi umid bilan deganlardek, yangi bir mehmonimizni ham taklif etganmiz. Ko'rsatuvimizning yangi ishtirokchisi umidli xonanda Toyir Latipov. Toyirjon, xush kelibsiz. Rahmat. Shu vaqt bo'ling. Avvalo yangi yildagi orzu umidlaringiz ro'yobga chiqishini tilagan holda tilaklaringiz, istaklaringiz bo'lsa, marhamat. Yangi yil bilan butun yurtdoshlarimizni, qolaversa ustozlarimizni, barcha-barchani chin qalbdan tabriklaymiz. Xonadonda tinchlik, salomatlik, tinch totuvlik hukmron bo'lsin. Yurtimizda bayramlarimiz ko'payaversin, san'atkorlar xizmat qilaveraylik. Yaxshi. Ustozlar haqida ham ikkog'iz gapirib o'tsangiz. Ustozlarimiz Shuhrat aka bizani xonadonimizda o'zi otam, onam san'atkor bo'lishmagan, lekin akam Abdujabbor Latipov san'atkorlar qolaversa O'zbekiston xalq hofizi Mahmudjon Yo'ldoshovdan o'rgangan sirlarimiz bor. Demak, ustozlardan o'rgangan san'at sirlarini hozir namoyish qilmoqchisiz, shundaymi? Xuddi shunday. Qanday qo'shiq aytib berasiz? Ustoz san'atkor Orxon aka Xotamov ijro etgan Hajringda dog'man ashulasini aytib beramiz. Marhamat, bajon dil tinglaymiz. Zor oldum o, ham giyendim aman. Bimor vurkatiyeng manu, zoyirda saman. Bimor vurkatiyeng manu, zoyirda saman. Akli xushum sanin bilan o'zdan yiroqman ko'rsa tuzini talbi nuri charoman hajringda dardu g'am bilan hasrat qadoman Hajringda dardu g'am bilan hasrat qadoman. O'zim jamoling shavqida darding ololmadim. Boshingdan salom degan ma'nur kelolmadim. Bir lahza ishrat uyda majlis qilolmadim. Lalilamin qandri Hajringda dardu g'am bilan hasrat qadoman. Hajringda dardu g'am bilan hasrat qadoman. Bir
cefalara saldı beni nitay. Kandoğlan indi sinede ilden daha oktay. Sabrı para Majnun bi nawam bi boshol ba tan hajringda darduqam dila hasrat qadamona hajringda darduqam dila hasrat Hajringda darduqam dila hasrat qadamam Hajringda darduqam dila hasrat qadamam Hajringda darduqam dila hasrat qadamam Rahmat, salomat bo'ling. Albatta, bugungi ishtirokingiz va ijroingiz kelgusidagi ko'rsatuvlarimizga taklif bo'ladi degan umiddamiz. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. 2008-yil yoshlar yili mamlakatimizning ko'pgina yoshlari qatori iste'dodli xonanda Ilyosjon Arabov uchun ham omadli bo'ldi. Ilyosjon 2008-yilda O'zbekiston davlat Nihol mukofotining sovrindori bo'ldilar. Bugun Ilyosjonni ko'rsatuvimizga taklif etganmiz. Mamlakatimiz yoshlari qatori sizning ham hayotingizda 2008-yil o'zgacha iz qoldirdi desak mubolag'a bo'lmaydi, shundoq emasmi? Albatta, juda ham to'g'ri aytdingiz, Shuhrat aka. Mana shu 2008-yil yoshlari yil menga juda ham omadli yil keldi. Mana shu hukumatimiz tomonidan joriy qilingan Nihol mukofotiga sazovor bo'ldim. Mana shu fursatdan foydalanib mana shu Yangi yil bilan barcha yoshlarni, qolaversa barcha ustozlarimizni, oila a'zolarimni chin qalbimdan tabriklayman. O'tgan ko'rsatuvlarimizning birida ishtirok etganingizda ustoz Orifxon Xotamov musiqasi bilan Bilmas nomli ashulani ijro etgandingiz. Ana shu ashular ko'pchilikning e'tiborini o'ziga jalb qilibdi. Hozir ana shu ashulani yana bir bor ixlosmandlarning e'tiboriga havola etsak nima deysiz? Marhamat. Mayli. Bulmaz
habirim gönlüm can aylamaz ruhsarda orunda magar zulfi kebim halim parişan Salomat bo'ling. Bilingki, yoshlarimiz doimo davlatimiz e'tiborida. Salomat bo'ling. Dasturimizning navbatdagi mehmoni Asliddin Do'stov. Asliddin, albatta, o'tgan 2008-yil sizga omadli keldi desak xato qilmaymiz. Shu barobarda yangi yildan har bir insonning umidlari, orzulari ko'p bo'ladi. Sizda ham shunday bo'lsa kerak. Albatta, har bir insonda yangi orzuları bo'lganda, har bir san'atkorda yangi niyatlar bo'lganda, men ham o'zimga yarasha yangi yilda yangi orzu niyatlarim bor.
san'atkorni orzu niyati faqat muxlislarga yangi qo'shiq yaratish, chiroyli qo'shiqlarni muxlislarga yetkazish. Mana Orif Odilxonov so'zi bilan O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston xalq shoiri Mahmud Toyir so'zi bilan Solihjon Odilov so'zimni yangi qo'shiqlar qilganman. Shu qo'shiqlarni muxlislarimizga 2009-yil kuylash niyatidamiz. Shu fursatdan foydalanib barcha qalamkash shoirlarga hammasiga yangi yilda yangi omadlar, yangi ijodlar tilayman. Qolaversa yurtimizga tinchlik, yangi yil fayz baraka olib kelgan bo'lsin. Hamma barcha muxlislarimizni yangi yil bilan tabriklayman. Hozir nazarimda tele efirlarda birinchi bor ijro etilayotgan yangi qo'shiqni aytib bermoqchisiz. Yoshligingni topolmaysan degan qo'shiq Solihjon Odilov so'zi bilan shuni kuylab bermoqchimiz. Bajondil tinglaymiz. Qaytmaydi dunyo yoshliging topana olmaysan ortga qaytmaydi dunyo yoshliging topana olmaysan gul beg'ubor bebaho yoshliging topolmaysan rayhon hush ko'rardi yalpiz tush ko'rardi taqdirda guli rana yoshliging topolmaysan taqdirda guli rana yoshliging topolmaysan Yulduzga uchsam derding Oyni bir uchsam derding Orzular shunday ro'ya Yoshliging topolmaysan Dünya kalır dik ile Ya hak ile ya has ile Ne dosttan ettin cüda Yaşlıgın topamaysan Ne dosttan ettin cüda Yaşlıgın topamaysan Sochlaringda qirov qor Bahor gulin to'kdi bahor Yozu kuz qoldi ammo Yoshliging topolmaysan
halka umurni dirlenar darya savabdan yoğar ziya yaşligin topamaysa savabdan yoğar ziya yaşligin topamaysa yaşligin topamaysa salomat bo'ling yashang umrni qadrlamoq mavzuidagi ajoyib qo'shiq ekan. Hammamizga ham umrimizning har bir daqiqasini g'animat bilmoqlik, uning har bir onidan unumli foydalanmoqlik baxti nasib etsin deymiz. Sizga ham ishlaringizda omad tilaymiz, oilaviy baxt, kamolat tilaymiz. Yangi-yangi qo'shiqlarni elimizga taqdim etib yuravering. Rahmat. Salomat bo'ling. Ko'rsatuvimizning navbatdagi ishtirokchisi Olimjon Mirzayev ham o'z qo'shiqlari bilan, sohir nafasi bilan ko'pchilik qo'shiq ixlosmandlarining qalbini rom etgan san'atkor desak mubolag'a bo'lmas. Olimjon, marhamat, bayram tilaklaringizni teletomoshabinlarimizga, qo'shiq ixlosmandlariga tuhfa etsangiz. Fursatdan foydalanib barcha tengdoshlarimizni, yurtdoshlarimizni, san'atkor do'stlarimizni chin qalbimdan yangi yil bilan tabriklayman. Salomat bo'ling. Bizga endi o'sha ko'rsatuvimizda ma'qul bo'lgan ixlosmandlarning ko'nglini rom eta olgan qo'shiqlaringizni birini ijro etib bersangiz. Xo'p. Kelsam bir gadoyu xor keldi dema Ehsonimga azor keldi dema Kelsam bir gadoyu xor keldi dema Ehsonimga azor keldi dema G'amga giriftor keldi dema Kelsam sizni sog'inib keldim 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 Shulmavoda yulduzim bor deb kulib turganim kunduzim bor deb gullaguvchi bir izim bor deb kelsam sizni sog'inib keldim suysa so'zga sig'maydi odam o'z bag'rini Tıglaydı adam Külüp türüp Yıglaydı adam Kelsam sizni Sağınıp kildim Kelsam sizni Sağınıp kildim Kelsam sizni Sağınıp kildim Kelsam sizni Sağınıp keldim kelsam sizni sog'inib keldim Mengiz ayrılmak asan Uzge yılge kayrılmak asan Olmay türüp ayrılmak asan
ham sizni sog'inib keldim. Umr gulik umrday bildim. Yohi kildim, yohol kildim. Oyingizga bargday tutildim. Kelsam sizni sog'inib keldim. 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 Sog'inib keldim. Sog'inib keldim. Rahmat. Salomat bo'ling. Doimo bir-birimizni sog'inib yashash, bir-birimizga mehr oqibatli bo'lish nasib etsin. Dasturimizning yana bir ishtirokchisi Sherqo'zi Haydarov. Begali bilan birgalikda ko'p jo'rnavoz qo'shiqlarni ijro qilib, xalqimizni xushnud qilishingizda biz tilakdoshmiz. Endi sizning tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Fursatdan foydalanib, barcha yurtdoshlarimizni yangi yil bilan chin qalbdan muborakbod etamiz. Qolaversa, ota-onamga, buvijonimga uzoq umr tilayman. Ilohim baxtimizga sog' bo'lsin. Majnun ko'zida ishvali Layloga qarab qo'y. Majnun ko'zida ishvali Layloga qarab qo'y. Laylo ko'zida majnun shaydoga qarab qo'y. Laylo ko'zida majnun shaydoga Layla gözüde majnun şeyda gel karar.
yaşanlar, salamat bulaylar. Gelecekte ikilengizge ham icadinizde kemalat tılayımız. Ustaz sanatkarlarını, yollarını bilsin. Ana şu ustazlar icra kılgen milli mirasımızını, yaşlarımızge, halkımızge etkileşte sizge küçük kuvvet tılayımız. Salamat bulaylar. Dasturumuzning yana bir ishtirokchisi Muhiddinjon Jo'rayev. Muhiddinjon, marhamat, bayram tabriklaringiz bilan o'rtoqlashing. Rahmat. Avvalo Oyna Jahon qarshisida o'tirgan yurtdoshlarimizni 2009-yil bilan chin dildan tabriklayman. Qolaversa ota-onamni, farzandlarimni, yaqinlarimni, qolaversa do'stlarimni, sizlarni hammalarni bayram bilan yana bir kere tabriklayman. Bir ajoyib qo'shiq bor edi. Suvga tashna baliqdek bir ko'rishga tashnaman. Farhod Majnunlar kabi devonalarga oshnaman. Keling hozir tele tomoshabinlarimizga ana shu qo'shiqni havola qilsangiz. Xushnavo bo'ldim manam Xushnavo hofizlar ichra Xushnavo bo'ldim manam Ishq degan bir dardga chindan mubtalo bo'ldim manam Uxlamay tun kechalar Ishqda gado bo'ldim manam Bir güzelni ishqida aytsam ado buldum manam Kipri yo'q edan diliming bir yara buldum manam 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 buldum manam ko'zga buldum manam Taşna bir balıqdik bir kurışka taşnaman Farhod Majnunlar kabi divonalarga oshnaman Uxlamay tun kechalar Tinmay ko'z yoshdaman Dard ish qiynar meni garchi buzuk yoshdaman Gülsenem deyip aklı fıştın, masıma buldum manam. Manam, manam buldum manam, kıvza buldum manam. Manam, manam buldum manam, kıvza buldum manam. Zaten tatlı
yetkende işkin bunçasın sundurma gel. Aşkı zorlar ara küylab nava buldum manam. Manam manam buldum manam kıp zor buldum manam. Manam manam buldum manam kıp zor buldum manam. Manam manam buldum manam kıp zor buldum manam. Manam manam buldum manam köp zor buldum manam. Yaşang, salomat bo'ling. Yangi yilda yaxshi orzularingiz uchalishini tilaymiz. Qadrli do'stlar, muhtaram teletomoshabinlar. Shuning bilan tarannum ko'rsatuvining navbatdagi sonini yakunlaymiz. Ko'nglidagi orzulari ulug' elim, qalbi daryo, tilaklari yorug' elim. Quyoshdayin o'zing mehri iligimsan, aylanayin qadamlari qutlug' elim. Bayramingiz muborak bo'lsin. Ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling do'stlar.